assalomu alaykum aziz yindoshim kanalimizga xush kelibsiz bugun sizlar bilan savol javob videosini tayyorlaymiz demak sizlardan kelgan savollarga javob berib chiqaman avvalo rahmat aytganlarga meni qo'llab quvvatlaganlarga o'zimni minnatdorchiligimni bildirib qolaman demak boshladik reglon yaxshimi yoki diana 35 mi diana o'ttiz besh juda qimmat shaxsan men salkam besh yil davomida regulon tabletkasi orqali saqlanganman yoshim hozir o'ttiz birdaman yoshim o'ttiz birda mana shu yigirma yoshdan to o'ttiz besh yoshgacha bo'lgan ayollarga regulon ham juda yam yaxshi ta'sirini o'tkazadi faqat ichish tartibiga e'tibor berishingizni tavsiya qilgan bo'lardim har doim bir xil vaqtda ichishingizni tavsiya qilaman hech qachon vaqtini o'tkazib yubormang qachonki vaqtini o'tkazib yuboradigan bo'lsangiz bu noto'g'ri ta'sir qilib qo'yishi mumkin diana o'ttiz beshni kimlar uchun tavsiya qilaman asosan haddan tashqari jundor ayollar testosteron garmoni oshib ketgan ayollar bo'ladi ba'zi ayollarimizda mana shu testosteron oshib ketganligi natijasida homila vujudga kelmayotgan ayollarimiz bo'ladi keyin yuzida testosteron natijasida ugri toshib ketgan bo'ladi haddan tashqari shuning uchun o'shalarni yo'qotish testosteron garmon ayollarda foizini tushirish uchun asosan diana o'ttiz besh tavsiya qilinadi menda hamma garmonlarim joyida bo'lganligi uchun o'zim reguloni tanlaganman to'g'ri birinchi regividonni sinab ko'rganman o'zimda ayollar ko'pchiligi regividon ichganligi uchun judayam ko'pchilikka qanday ta'sir <laughs> o'tkazadi menga qanday ta'sir o'tkazadi degan maqsadda o'zimda regividonni birinchi sinab ko'rdim regividon rostini aytaman yuragimni og'ritdi buni hammaga ham tavsiya qilmayman chunki men narkoz ko'p olganligim sababli bu yuragimga birozgina ta'sir o'tkazgan ekan mana shuni evaziga regividon yurakni og'ritadi yuragingiz xuddi qisadigandek tuyuladi -te lintine yigirma bu Rigulum. Rigulum ham yaxshi tabletka undan keyin regulon regulon ham juda yam yaxshi ham hayz siklini normal holatda ushlab turadi semirtirib yubormaydi eng yaxshisi agar siz ertalab ichadigan bo'lsangiz men asosan ertalab ichardim umuman semirtirmadi nimaga desangiz ertalab ichgan taqdiringizda to'liqroq hamma tushunishi uchun to'liqroq aytib o'tadigan bo'lsam ertalab ichasiz kuni bilan siz harakatda bo'lasiz agar ich vaqtini kechga uh, nima qiladigan bo'lsangiz tanlaydigan bo'lsangiz uh, bu holatda ichasiz dorini uxlaysiz harakatda bo'lmaysiz mana shuni evaziga ham ayollarda harakat kamligi uchun ham ba'zan garmon noto'g'ri ta'sir o'tkazadi lekin doimiy ravishda harakatda bo'lib turadigan bo'lsangiz bu sizga tana, tana vazingizni normal holatda ushlaydi Shuning uchun semirib ketmayin degan ayollar ertalabki vaqtni tanlagan yaxshi keyingi savol men fotima opaman yoshim ellik uchda fotima opa birdan qizib ketaman buni klimiks dedilar men tabletka ichib yuribman siklem degan lekin foydasini uncha sezmadim shuning uchun nima qilsam yordam beradi siklem albatta yordam beradi lekin sizda kaлy yetishmagan taqdirda ham shu tez terlab ketish tez qizib ketish holatlari bo'ladi ming siz ana shu har xil dorilar ichganingiz bilan baribir ozgina qoladi mana shu klemiks davrini asoratlari bo'ladi baribir boshingizdan o'tkazasiz lekin siklim ichish bu tanadagi vitaminlarni mahkam ushlab turadi har xil asabiylashishlar sizda yuz bermaydi lekin vitamin d yetishmayapti sizda ozgina vitamin kalsiy d uch ichishingizni tavsiya qilaman har kuni bittadan bir mahal yoki bo'lmasam siropi bo'ladi tabletkalari bo'ladi yoshingizga mosini tanlab olsangiz ham bo'ladi shu uchun d vitamini bilan kalsiy kalsiy d uch mana shuni sotib olgan holatda ichadigan bo'lsangiz ichib yuradigan bo'lsangiz qo'shimcha ravishda siklim ham to'xtatib qo'ymang kalsiy d uch ham to'xtatib qo'ymang bu kelajakda bel og'riqlari oyoqlar og'riqlari keyin suyaklardagi mo'rtliklarni oldini oladi hozir ana shu qizib ketish natijasida terlashlar oqibatida suyaklardagi kalsiylar chiqib ketadi vaqti kelib mana shu kalsiy kamligi natijasida sizda mana shu oyoqlardagi qaqshab og'riq og'rishlar paydo bo'ladi shu uchun sizga ham tavsiya qilaman va boshqa mana shu klimiks davrini boshdan o'tkazayotgan ayollarimizga ham tavsiya qilaman va siz ham mana shu klimiks davridagi ham ayollarga albatta bemalol tavsiya qilsangiz bo'ladi keyingi savol menda demak homila tushdi haftalik homila tushdi qon kelyapti debdilar bunday savollar juda ham ko'p kelgan men bugun tanlab tanlab savollarga javob beraman chunki ko'p bora ko'p ayollarni qiziqtiradigan savollar har qanday homila tushgandan keyin o'n o'n besh kun qon ketadigan bo'lsa bu holatda siz zudlik bilan shifoxonaga borishingiz kerak chunki birozgina mana shu homila chala tushgan deymiz xuddi shunday chala tushgan bo'lishi mumkin shu uchun siz albatta shifoxonaga borishingiz kerak har qanday yetti haftalik deymizmi to'rt haftalikdan keyin qon ketaveradigan bo'lsa shifoxonaga borishingiz kerak to'g'ri avvalo Sinon, yoki traniksam ukolidan demak har to'rt soatda olishni tavsiya qilamiz uch kun davomida lekin bunda ham qolmagan taqdirda man bugun masalan har to'rt soatda oldingiz bir uchta uchta ukolni oldingiz deylik uchta ukolni bir kunda uch mahal oldingiz sizda allaqachon e mana shu qon to'xtash holati kuzatilishi kerak lekin qon to'xtamadimi traneksam treen, yoki distinondan keyin ham albatta shifoxonaga borib uzi tekshiruvidan o'tishingiz kerak agar chalasi qolgan bo'lsa bu holat albatta tozalatib tashlashingiz tavsiya qilinadi tozalatmay yuradigan bo'lsangiz sog'ligingizga o'zingiz putur yetkazasiz keyingi savol demak месячный o'n kunlab kelardi ozib ketdim spiralim bor edi debdilar spiralni hozir de, oldirganman qanday qilib davolansam bo'ladi deyaptilar agar poliklinikangizga chiqadigan bo'lsangiz o'zingizni yurtingizda yngiz, yngiz, bo'ladigan bo'lsa бесплатной mana shu homiladorlikdan saqlovchi tabletkalar tavsiya qilishadi agar musofirda bo'ladigan bo'lsangiz bu holatda rigulon yoki bo'lmasam lent yigirma yoshingizga qarab birorta homiladorlikdan saqlovchi tabletka ichib yursangiz bo'ladi telegramingizni qanday topsa bo'ladi deganlar judayam ko'p bo'lib telegram gruppam telegram ссылкasini tashlayman komentariyaga qo'yaman keyingi savol emizikli ayollardan ko'pchaliga bergan hayzim o'n <imitation> oy deganda keldi debdilar birovlari hayzim umuman <imitation> kelmay ketdi nima qilsam bo'ladi bir kelib bir kelmayapti deyishibdi keyin yana to'rt kun kelib undan keyin розовый viдеleniе kelyapti debdilar o'n oy yoki bir yildan keyin kelmay kelmay bir kelib yoki olti oyda bir kelib undan keyin to'rt kun kelib розовый выделения yoki bo'lmasa malla выделения kelib yurishi tabiiy holat bu bir ikki oy shunday holatlar kuzatiladi keyin hayz siklingiz asosan uch oydan keyin normal holatga tushadi ko'krakda suv bo'lsa xavfli emasmi abortdan keyin deyishibdi ko'krakda suv kelishi abortdan keyin bo'ladigan bo'lsa albatta keckizishga harakat qilishingiz kerak avvalo uy sharoitida umuman nima deb tushuntirsam комфоrны masla yordamida kompress qilsangiz bo'ladi yoki bo'lmasam spirt yordamida kompresslar qilib ko'krakdagi suyuqlikni qaytarsangiz bo'ladi lekin shunda ham ko'krakdagi suyuqlik qaytmaydigan bo'lsa unda prolaktin garmoni tushini kutishingiz tüşün kerak prolaktin garmoni qachon tushadigan bo'lsa ana o'shandan keyin sizdagi mana shu ko'krakdagi suyuqlik ketadi lekin hali tug'magan ayollarda ham ko'krakda suyuqlik bo'ladigan bo'lsa albatta prolaktin garmoniga analiz topshirish sure, tavsiya qilinadi qachonki prolaktin garmoni baland bo'ladigan bo'lsa hali tug'magan ayollarda homila vujudga kelishi juda ham qiyin bo'ladi shu uchun siz albatta ko'krakdagi suyuqlikni ketirish uchun davolanishingiz tavsiya qilinadi misol uchun sizga dastinex tavsiya qilinadigan bo'lsa haddan tashqari ehtiyotkorlik bilan iste'mol qilishingiz tavsiya qilinadi ichish barobarida homila vujudga kelib qolish ehtimoli juda yam kam bo'lganligi uchun agar birozgina hayz kechikib keladigan bo'lsa ham endi homila vujudga kelib qoldimikan bu dorini ta'siri bo'ldimikan deb o'ylab yurmasligingizni tavsiya qilgan bo'lardim bugungi javoblarim ham sizlarga albatta foydali bo'ladi deb o'ylayman bizni yana kuzatishda davom eting kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling